Hozir ashi negativni oldiga pichoq olib ketyapman. Tilidan ketib qo'ydi. Xullas, o'zimizni sharxonlik bo'lib turib, ko'zimni yonida ashi fontanni rostdan kesib bering deyapti. Ikki xona uyingizga parda mendan deyapti. O'zi parda qiladi ekan, parda ilib beraman ikki xona uyingizga deyapti. Tanlab olasiz xohlaganingiz deyapti. Hozir o'sha bolani yoniga ketyapman. Xullas, gapiga javob qilarmikin? Ketdik, mana pichoqni olib ketyapman. Ha, mana. Assalomu alaykum. Selim aka, gapingizga javob bera olasizmi? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Oldin siz gapingizga javob bering. Uka, gapingizga siz javob bering, men gapimga javob beraman. O'zingiz fantaziya emas, men o'zim fanta olib qo'yganman. Mana shunday. Bo'ldi. Gap yo'q aka, oling. 10 ta набор mendan, kesalmasa. Kesalmasa 10 ta набор sizdan, agar kesib olsa ikki xona separda mendan. Bo'ldi. 10 ta набор ni siz bilan meni подписчик larimga beraveramiz. Agar kesib olsa, sizni подписчик laringizga men ikki xona separda beraman. Javobmi, uka? Bo'ldi, javob. Bo'ldi, mana. Javob. Bu yerda. Ay, bismillah. Men nima dedim aka? Men nima dedim? Bo'ldi uka, gap gap. Gap gap. Ikkita xonaga parda olsanglar, uchinchisi bekariga ekan. Zo'r.